Ozishni hamda tanadagi ortiqcha yog'larni yo'qotishni va sog'lom bo'lishni istaysizmi? Turli sifatsiz va ta'sirsiz dorilardan charchadingizmi? Sizga sinalgan va kafolatli Ersax kofelarni tavsiya qilamiz. Tarkibi asosan qo'ziqorin ekstrakti va juda noyob sanalgan moringa ekstraktidan iborat. Bu ikki faol mahsulot sizning tanangizdagi metabolizmni yaxshilaydi hamda toksinlarni chiqarib tashlaydi. Ochlik hissini yo'qotib, ko'p miqdorda suv ichishga imkon beradi. Bu og'izdagi quruqlikni keltirib chiqaradi va shu tufayli siz kuniga 3 litr suvni o'z xohishingiz va zavq bilan ichishingiz mumkin. Kofe ichganingizdan so'ng eriyotgan yog'lar teri va siydik orqali tanadan chiqariladi. Ersag maxsus kofesi bu ishtahani pasaytiradi. Siz qiyinchiliklarsiz va zavq bilan vazn yo'qotasiz. Ersag kofesi tanangizdagi hujayralaringizni yangilaydi. Oshqozoningizni ishlashini rag'batlantiradi.